Assalomu alaykum. Hurmatli avtomoshina ishqibozlari, avtomobil ishqibozlari, bugungi sotuvda mana bu Matiz yili 2013 Best. Hozir kaliti yonida olib chiqmoqman, salonni ko'rsata olmadim. Mana xarajat yo'q deb aytyapti egasini o'zi. Ходовой, motor, korobka hammasi joyida. Nomer egasini nomerini yozib qoldiraman, telefon qilib gaplashaverasizlar. Narxini 25 million so'm deb aytdi. Savdo qiladigan joyi bor.